Man sizga hozir qo'shiq aytaman. Siz o'sha qo'shiqni davom ettirishingiz kerak. Davom ettirsangiz, man sizga Kopilka supermarketdan sovg'a beraman. Давай. Bor o'shalarga bor, agar sevsa seni. Mendan ham kuchliroq kerakmi senga? O'shalarga bor, agar sevsa seni. Mendan ham kuchliroq kerakmi senga? Go'zalim onasini erkasi. Qo'shiqni bilmas ekanman. Go'zalim onasini erkasi, bir o'zi yuragimni egasi. Chiroyli aytyapsiz haqiqatdan ham. Shuncha kutdim, bir kelmasang xafa bo'laman. Xafa bo'laman. Bir jilmayib, bir kulmasang. Xafa bo'laman, xafa bo'laman. Kopilka supermarketdan sizlarga sovg'a. Ye, siz nima u? Men qo'shiq aytib bilmayman-da. Yo, kesib tashlaysizlar, o'ylanib turgan joyim. Ha, bo'ldi, kesamiz, tamom. Қиқулап құслар тағы сап тартып баратырған кеткендей жастық шағым. Ketgandek yoshlik chog'im, g'azlarning qanotida. Nima ish qilasiz? Ishlamayman. O'qiysizmi? Ha, Studentsiz? Qaysi sohada o'qiysiz? Iqtisodiyot. Iqtisod, o'sha iqtisodiyotni mahkam ushlang. Sovg'amiz sizga. Sovg'a oling. Negativ kerak emas. Yo'q. Ismingiz nima? Nima kerak emas, Zuhra opa. Eron qo'shiqlarini yaxshi ko'rganim uchun. Nare دوست دارم. خیلی دلم تنگه برات، دارو ندارم و بگیر، مال خودت، مال چشات. Kopilka supermarketdan sovg'a mana siz. Bor o'shalarga bor, agar sevsa seni. Yo'q, aytolmayman. Nima berasiz unaqa? Sovg'a beraman man sizga, aka. Oqshom falakda birinchi muhabbatim. Hozir ham yangammi? Hada boshqa. Yangami? Birinchi muhabbatim.